İkinci bab, saylov kemiseleri. 15. saval, saylov kemiseleri nima? Saylov kemiseleri bu saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazishni tashkil etadigan va ta'minlaydigan kollegial organ. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazish bo'yicha saylov kemiseleri tizimiga quyidagilar kiradi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi, keyingi o'rinlarda Markaziy saylov komissiyasi, okrug saylov komissiyalari, uchastka saylov komissiyalari. 16. savol. Saylov komissiyalari faoliyatiga aralashish mumkinmi? Javob. Saylov komissiyalari davlat organlaridan, jamoat birlashmalaridan va mansabdor shaxslardan mustaqil hisoblanadi. Saylov komissiyalarining faoliyatiga aralashishga yo'l qo'yilmaydi va bunday aralashuv javobgarlikka sabab bo'ladi. 17. savol. Markaziy saylov komissiyasi nima maqsadda tuziladi? Javob. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylovni, shuningdek O'zbekiston Respublikasi referendumini tashkil etish va o'tkazish uchun Markaziy saylov komissiyasi tuziladi. Markaziy saylov komissiyasi faoliyatining asosiy prinsiplari mustaqillik, qonuniylik, kollegiallik, oshkoralik va adolatlilikdan iborat. Markaziy saylov komissiyasi faoliyatini doimiy asosda amalga oshiradi. 18. savol. Markaziy saylov komissiyasi qanday tartibda tuziladi? Javob. Markaziy saylov komissiyasi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi tomonidan kamida 15 nafar a'zodan iborat tarkibda tuziladi. Markaziy saylov komissiyasining a'zolari Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining xalq deputatlari, viloyatlar va Toshkent shahar kengashlarining tavsiyasiga ko'ra Qonunchilik palatasi hamda Senat tomonidan saylanadi. Markaziy saylov komissiyasining raisi O'zbekiston Respublikasi prezidentining taqdimnomasiga binoan komissiya a'zolari orasidan komissiya majlisida saylanadi. 2021 yil 5 fevraldan O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining raisi Nizom Hojjayev Zayniddin Mahammatovich hisoblanadi. Markaziy saylov komissiyasining rasmiy veb-sayti. 19. savol. Markaziy saylov komissiyasining qarori barcha uchun majburiymi? Javob. Markaziy saylov komissiyasining o'z vakolatlari doirasida qabul qiladigan qarorlari okrug va uchastka saylov komissiyalari, davlat organlari, siyosiy partiyalar hamda boshqa jamoat birlashmalari, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar uchun majburiydir. 20. savol. Saylov okruglari qanday tartibda tuziladi? Javob. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazish bo'yicha saylov okruglari Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri chegaralari doirasida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan tuziladi. Saylov okruglarining ro'yxatlari, ularning chegaralari, saylovchilar soni va okrug saylov komissiyalarining joylashgan yeri ko'rsatilgan holda saylovdan kamida 75 kun oldin, ya'ni 2021 yilning 10 avgustigacha Markaziy saylov komissiyasi tomonidan e'lon qilinadi. 21. savol. Okrug saylov komissiyasi kim tomonidan va qanday tuziladi? Javob. Okrug saylov komissiyasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylovga kamida 70 kun qolganida, ya'ni 2021 yil 15 avgustgacha komissiya raisi,
Reis Urunbosarın kotibidan va komissiyaning 8-18 nafar boshqa a'zolaridan iborat tarkibda tuziladi. 22-chi savol. Okrug saylov komissiyasi a'zolarini kim tavsiya etadi? Javob: O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazish bo'yicha okrug saylov komissiyalari a'zoligiga nomzodlar Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining xalq deputatlari, viloyatlar va Toshkent shahar kengashlarining majlislarida muhokama qilinadi hamda tasdiqlash uchun tavsiya etiladi. Okrug saylov komissiyasining a'zolari jamoatchilikning obro'-e'tiborli vakillari orasida tasdiqlanadi. 23-chi savol. Okrug saylov komissiyasi qanday vakolatlarga ega? Javob: Okrug saylov komissiyasi tegishli hududda saylov qonunchiligi ijrosi ustidan nazoratni amalga oshiradi. Saylov uchastkalarini tuzadi. Okrug bo'yicha ularning tartib raqamini belgilaydi. Manzilini ko'rsatgan holda ularning ro'yxatini e'lon qiladi. Uchastka saylov komissiyalarining faoliyatini muvofiqlashtiradi. Saylov uchastkalarining joylashgan yeri haqida saylovchilarni xabardor qiladi. Uchastka saylov komissiyalarini tuzadi va ularning tarkibi haqidagi ma'lumotlarni e'lon qiladi. Nomzodlarga saylov kampaniyasida ishtirok etish uchun teng sharoitlarni ta'minlaydi. Siyosiy partiyalar, boshqa jamoat birlashmalari, fuqarolar o'zini o'zi boshqarish organlari vakillarining korxonalar, muassasalar va tashkilotlar rahbarlarining saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazish bilan bog'liq masalalar yuzasidan axborotini eshitadi. Saylovchilar ro'yxatlarining tuzilishini va ularning hamma tanishib chiqishi uchun taqdim etilishini kuzatib boradim. Saylov okrugi bo'yicha saylov natijalarini aniqlaydi va Markaziy saylov komissiyasiga taqdim etadi. Saylovchilarning va saylov jarayoni boshqa ishtirokchilarning murojaatlarini ko'rib chiqadi hamda ular yuzasidan qarorlar qabul qiladi. Bundan saylov komissiyalarining harakatlari va qarorlari ustidan berilgan shikoyatlar mustasno. 24-chi savol. Saylov uchastkalari kim tomonidan va qanday tuziladi? Javob: Saylov uchastkalari tumanlar va shaharlar hokimliklarining taqdimnomasiga binoan okrug saylov komissiyalari tomonidan tuziladi. Saylovchilarga mumkin qadar qulaylik yaratish maqsadida saylov uchastkalari tumanlarning, shaharlarning, shaharlardagi tumanlarning chegaralari inobatga olingan holda tuziladi. Uchastkalar harbiy qismlarda ham tuziladi va qismlar joylashgan yerdagi okruglarga kiradi. Saylov uchastkalarining chegaralari boshqa saylov okruglarining chegaralarini kesib o'tmasligi kerak. Saylov uchastkalari saylovga kamida 60 kun qolganida, ya'ni 2021 yil 25 avgustgacha qoida tariqasida saylovchilar soni kamida 20 nafardan va ko'pi bilan 3000 nafardan oshmagan holda tuziladi. Harbiy qismlarda O'zbekiston Respublikasining chet davlatlardagi diplomatik va boshqa vakolatxonalari huzurida, shuningdek olis va borish qiyin bo'lgan hududlardagi fuqarolar turgan joylarda qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylarida saylov uchastkalari ana shu muddatda, ayrim hollarda esa saylovga kamida 7 kun qolganida tuziladi. 25-chi savol. Uchastka saylov komissiyasi kim tomonidan va qanday tuziladi? Javob:
Uchastka saylov komissiyasi okrug saylov komissiyasi tomonidan saylovga kamida 40 kun qolganida, ya'ni 2021-yil 14-sentyabrgacha 5-19 nafar a'zodan, shu jumladan rais, rais o'rinbosari va kotibdan iborat tarkibda tuziladi. O'zbekiston Respublikasining chet davlatlardagi diplomatik va boshqa vakolatxonalarda uchastka saylov komissiyasi raisining vazifalarini ushbu vakolatxonalarning rahbari amalga oshiradi. 26-savol. Uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlar kim tomonidan tavsiya etiladi? Javob: Uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, jamoat birlashmalari, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar tomonidan taklif etilib, bu nomzodlar xalq deputatlari tuman, shahar kengashlarining majlislarida muhokama qilinadi hamda tegishli okrug saylov komissiyasiga tasdiqlash uchun tavsiya etiladi. 27-savol. Uchastka saylov komissiyasi qanday vakolatlarga ega? Javob: Uchastka saylov komissiyasi uchastka bo'yicha saylovchilarning ro'yxatini tuzadi. Saylovchilarni saylovchilarning ro'yxati bilan tanishtiradi. Ro'yxatda yo'l qo'yilgan xatolar va noaniqliklar to'g'risidagi arizalarni qabul qiladi hamda ko'rib chiqadi va ro'yxatga tegishli o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi masalani hal etadi. Saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish va ovoz berishda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchilardan to'ldirilgan saylov byulletenlarini yopiq konvertlarda qabul qilib oladi. Aholini saylov kuni va ovoz berish joyi to'g'risida xabardor etadi. Binoning yashirin ovoz berish kabinalari yoki xonalari va saylov qutilari, shuningdek, boshqa jihozlar bilan tayyorlab qo'yilishini ta'minlaydi. Saylov kuni uchastkada ovoz berishni tashkil etadi. Ovozlarni sanab chiqadi. Saylovchilarning va saylov jarayoni boshqa ishtirokchilarning murojaatlarini ko'rib chiqadi. 28-savol. Kimlar okrug va uchastka saylov komissiyasining a'zosi bo'lish huquqiga ega? Javob: 21 yoshga to'lgan, o'rta yoki oliy ma'lumotga, qoida tariqasida saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish borasida ish tajribasiga ega bo'lgan, aholi o'rtasida obro'-e'tibor qozongan fuqarolar okrug va uchastka saylov komissiyasining a'zosi bo'lishi mumkin. 29-savol. Siyosiy partiyaning a'zolari saylov komissiyalarining a'zosi bo'lishi mumkinmi? Javob: Siyosiy partiyalarning a'zolari okrug va uchastka saylov komissiyasining a'zosi bo'lishi mumkin emas. Bundan tashqari, viloyat, tuman va shahar hokimlari, prokuratura organlarining, sudlarning mansabdor shaxslari, nomzodlarning yaqin qarindoshlari va ishonchli vakillari, shuningdek, nomzodlarga bevosita bo'ysunuvchi shaxslar okrug va uchastka saylov komissiyasining a'zosi bo'lishi mumkin emas. 30-savol. Uchastka saylov komissiyasi a'zolarining qanchasi bitta tashkilot vakillari bo'lishi mumkin? Javob: Uchastka saylov komissiyasi a'zolarining yarmidan ko'pi bitta tashkilotdan tavsiya etilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasining chet davlatlardagi diplomatik va boshqa vakolatxonalari huzurida, harbiy qismlarda, sanatoriylarda va dam olish uylarida, kasalxonalarda hamda boshqa statsionar davolash muassasalarida
qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum qilish joylarida tashkil etilgan uchastka saylov komissiyalari bundan mustasno, ya'ni ushbu qoida tatbiq qilinmaydi. 31-chi savol. Saylov komissiyalarining majlislarida kimlar qatnashishi mumkin? Javob. Saylov komissiyalari o'z faoliyatini ochiq va oshkora amalga oshiradi. Saylov komissiyasining majlislarida siyosiy partiyalarning, ommaviy axborot vositalarining vakillari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan, boshqa davlatlardan, xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar hozir bo'lishi mumkin. 32-chi savol. Saylov komissiyalarining qarorlari ustidan shikoyat qilish mumkinmi? Ha, mumkin. Saylov komissiyalarining qarorlari ustidan qarorlar qabul qilinganidan keyin 5 kun ichida sudga shikoyat qilish mumkin. Saylov komissiyasining xatti-harakatlari, qarorlari ustidan berilgan shikoyat sud tomonidan shikoyat berilgan kundan e'tiboran 3 kundan kechiktirmay ko'rib chiqilishi, agar saylovga 6 kundan kam vaqt qolgan bo'lsa, darhol ko'rib chiqilishi lozim. Markaziy saylov komissiyasining qarorlari ustidan qaror qabul qilingandan keyin 5 kun ichida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga shikoyat qilinishi mumkin. 33-chi savol. Uchastka saylov komissiyasi ovoz berish kuni qanday faoliyatni amalga oshiradi? Javob. Ovoz berish kuni saylov uchastkasida soat 8:00 da O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi yangraydi. Uchastka saylov komissiyasining raisi, komissiya a'zolari, kuzatuvchilar, ommaviy axborot vositalari vakillari hozirligida ovoz berish boshlanganligini e'lon qiladi. Saylov qutilarining bo'shligini tekshiradi va ularni bir marotaba ishlatiladigan plastmassa plombalar bilan plombalaydi. Plombalar raqami ko'rsatilgan holda dalolatnoma tuziladi. Uchastkadagi ro'yxat bo'yicha saylovchilarning soni, olingan saylov byulletenlari soni hamda muddatidan oldin ovoz berganlar haqida ma'lum qiladi. Ushbu ma'lumotlar yakuniy bayonnomaga kiritiladi. Ovoz berish tugallanganligini e'lon qiladi. 34-chi savol. Uchastka saylov komissiyasining ovoz berish tugaganidan keyingi faoliyati nimalardan iborat? Ovoz berish tugagach, uchastka saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari ovoz berish tugaganligini komissiyaning barcha a'zolari, kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillari hozirligida e'lon qiladi. Uchastka saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari komissiya a'zolari bilan birgalikda plombalarning raqamlarini dalolatnoma bilan solishtiradi. Oldindan yozuv ashyolarini yig'ishtirib qo'yib, saylov byulletenlarini sanab chiqish uchun joy, stol tayyorlaydi. Foydalanilmagan va buzilgan saylov byulletenlarini sanab chiqadi va bekor qiladi. Bu haqda yakuniy bayonnomaga tegishli yozuv kiritiladi. Muddatidan oldin ovoz berish byulletenlari solingan yopiq konvertlarni, ya'ni xat jildlarini saylov qutisiga tashlaydi. Statsionar va ko'chma saylov qutilarini ochadi. Har bir nomzod bo'yicha saylov byulletenlarini o'qib eshittirgan va namoyish etgan holda alohida bog'lamlarga ajratadi. Har bir nomzodni yoqlab berilgan ovozlarni sanab chiqadi. Haqiqiy emas deb topilgan saylov byulletenlarini aniqlaydi va sanab chiqadi. Bu haqda yakuniy bayonnomaga tegishli yozuv kiritiladi.
yakuni bayonnomaga ovoz berish natijalari to'g'risidagi yozuvni kiritadi. Uchastka saylov komissiyasi ovoz berish hamda ovozlarni sanab chiqish chog'ida kelib tushgan shikoyatlarni, arizalarni ko'rib chiqadi. Shundan so'ng uchastka saylov komissiyasi ovozlarni sanab chiqish natijalari bo'yicha majlis o'tkazib, unda ovoz berish yakunlari to'g'risida qaror qabul qiladi. Ovozlarni sanab chiqish natijalari uchastka saylov komissiyasining majlisida ko'rib chiqiladi hamda rais o'rinbosari, kotib, saylov komissiyasining boshqa a'zolari tomonidan imzolanadigan bayonnomaga kiritiladi. Shundan so'ng bayonnoma uchastka saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari tomonidan o'qib eshittiriladi. Hamda mazkur bayonnomaning ko'chirma nusxasi hamma tanishib chiqishi uchun uchastka saylov komissiyasi binosiga kamida 48 soat muddatga darhol osib qo'yiladi. 35-savol. Uchastka saylov komissiyasi bayonnomasining nusxasini olish mumkinmi? Javob. Ovozlarni sanab chiqish jarayonida ishtirok etayotgan siyosiy partiyaning vakolatli vakili kuzatuvchilar uchastka saylov komissiyasi bayonnomasini tasdiqlangan ko'chirma nusxasini olishga haqli. 36-savol. Fuqarolar yoki blogerlar uchastka yoki okrug saylov komissiyasining ovozlarni sanab chiqish natijalariga oid bayonnomasining nusxasini olishga haqlimi? O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga muvofiq uchastka yoki okrug saylov komissiyasining ovozlarni sanab chiqish natijalariga oid bayonnomaning ko'chirma nusxasi hamma tanishib chiqishi uchun saylov komissiyasi binosiga kamida 48 soat muddatga osib qo'yiladi. Fuqarolar yoki blogerlar osib qo'yilgan bayonnoma bilan tanishishi, rasmga olishi mumkin. Bunda saylov komissiyasidan axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda tayyorlangan bayonnomaning nusxasini taqdim etishni talab qilish nazarda tutilmagan. 37-savol. Fuqarolar yoki blogerlar ovoz berish jarayonini tasvirga olishi, onlayn translyatsiya qilishi mumkinmi? Javob. Saylov jarayonini kuzatish huquqini beruvchi hujjat mandatga ega bo'lgan shaxslar va akkreditatsiyadan o'tgan ommaviy axborot vositalari vakillari ovoz berishning yashirinligini buzmasdan foto, video, audio yozuvlarni amalga oshirishlari mumkin. Qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylari, harbiy qismlar, davolash muassasalari bundan mustasno hisoblanadi. Fuqarolar yoki blogerlar agar saylovni kuzatish huquqini beruvchi tegishli hujjat mandatga ega bo'lmasa, bunday huquqqa ega emas. 38-savol. Saylov komissiyalari qanday moliyalashtiriladi? Javob. Saylov komissiyalarini saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha moliyalashtirish O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetidan amalga oshiriladi. 39-savol. Saylov komissiyalari ishiga jalb etiladigan shaxslarning mehnatiga haq to'lanadimi? Javob. Saylov komissiyalari ishiga jalb etiladigan shaxslarning mehnatiga haq to'lash saylovni o'tkazish uchun ajratilgan mablag'lar hisobidan amalga oshiriladi. Saylov komissiyalarining a'zolariga saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazishga doir xarajatlar smetasida ko'rsatilgan miqdorda transport,
ovqatlanish xarajatlarining va boshqa xarajatlarning o'rnini qoplash maqsadida kompensatsiya to'lanadi. Saylov komissiyasining doimiy ish joyiga ega bo'lmagan a'zolariga, shu jumladan pensionerlarga, ya'ni nafaqaxo'rlarga mehnatga haq to'lashning yagona tarif setkasiga muvofiq ish haqi to'lanadi.